Assalomu alaykum qadrdonlar. Mana Turbagif va tunika fonstanolarimiz ishlab chiqishda davom etyapti. Xudo xolasa bu Marg'ilon shahriga yo'l oladi. Bu stanogimiz 27 xil mahsulot ishlab chiqarishga mo'ljallangan. 27 xildagi so'llar ishlab chiqaradi. Mana bu yerda tengilari tayyor bo'lish arafasida. Xudo xolasa bular ham egalariga yetkazib beriladi. Mana bu yerda tunika fonstanolarimiz, jodularimiz. Mana hozir tunika fonstanolarimiz Farg'ona viloyati Dehqonobod qishlog'iga yo'l olyapti. Voyda tumani. Turbagif stanoklarimiz ham o'z egalari bor, xudo xolasa 2 kun 3 kun ichida chiqib ketadi. Uchala stanogimiz ham mana hozir tunika fonstanolarimiz komplekt holatda Farg'ona viloyati Dehqonobod qishlog'iga Turbagif stanok, tunika fonstanok kerak bo'ladigan bo'lsa albatta mana shu nomerlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Bizda arzon narxlarda sifatli tayyorlab beriladi. Manzilimiz Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Kamar qishlog'i. Albatta aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Bizda zagodovkalar tayyor, xudo xolasa. Stanokni kutib qolmaysizlar, mana qadrdonlar, xudo xolasa zagodovkalarimiz. Stol kerak bo'lsa albatta aloqaga chiqaringlar. Xo'jalik stol va to'qimali stollar albatta yetkazib beramiz. Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Kamar qishlog'i. Mo'ljal orientirimiz metan zapravkani yonginasi, yonimizda metan zapravka.